690 minglik односпалка miz haliyam sotuvda. Yangi fason односпалка lar Ekomebelga yetib keldi. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi. Так, yashil rangidan, kapuchino rangidan juda ham sifatli bo'ladi. 8 santimetrlik мочалка qo'yilgan, materiallari TD. Pastki qismi va yuza qismi мягкий bo'ladi. Juda ham baquvvat. Mexanizmlar qo'yilgan, taylari ham laminat qilingan, DSP emas. Так, razmeri 2 ga 90 bo'ladi. Ko'k rangidan, yashil rangidan va kapuchino ranglardan hozirda bor. Va juda ham ko'pchilik yaxshi ko'rgan 690 minglik односпалка miz haliyam sotuvda. Bemalol kelib buni ham xarid qilsangiz bo'ladi. 690 minglik односпалка mizni родной akasi turibdi 1 million 200 ga. Taylari bu ham sandiqlik bo'ladi. Мочалка lari qalinroq bo'ladi bunga nisbatan и bo'yi balandroq bo'ladi.